Assalomu alaykum qadrli kanalimiz a'zolari. MMD Art Design studiyasidan Muzaffar sizlarga navbatdagi loyiha ishimizni taqdim etamiz. Bugungi loyiha ishimiz 6 sotix yer maydoniga 3 sotixdan qilib loyihalangan 2 qavatli mansardali uy loyihalari. Umumiy ko'rinishlarini mana ko'rishingiz mumkin. 3 sotix hududimiz bo'ladigan bo'lsa, ham alohida darvozasi, ham alohida kirish kalitkasi mavjud. Binoyimizni tashqi gabariti, asosiy binoyimiz tashqi gabariti 13 ga 7 ni tashkil etadi. Ya'ni 91 metr kvadratni tashkil etadi. Hovliga kirganda darvoza va kalitkaning usti leksan bilan karkas qilib yopiladi, soyabon sifatida. Va yon tarafida, o'ng tarafda yozgi oshxonamiz mavjud. Va xo'jalik binolarimiz bor, uni gen planda ko'rib o'tamiz. Ko'rinishi shunaqa, travertin toshidan ishlangan 2 qavatli mansardali uy loyihasi. Xo'p, endi binoyimizni planiga o'tamiz. Ya'ni o'zbekchasiga tarixi, birinchi qavat tarixi mana kirganda birinchi xoll 14.9 kvadrat metr, to'g'rida zina. Zinani ham kvadrati yozilgan, o'lchamlari yozilgan. Hollimizni eni 3.40. O'ng tarafda holldan oshxonaga kiriladi. Bu qishki oshxona, ya'ni zimniy. Mebel va jihozlar joylashuvi ko'rinib turibdi. Bu yerda mana 8 o'rinli stol ustul qo'yilgan, bemalol joylashib turibdi xonaga nisbatan. U yoqda ovqat pishirish uchun ham bemalol maydon yetarli. Bu oshxonadan yozgi oshxonaga ham o'tib ketiladi. Uni boya ko'rdinglar renderda. Rasmlarda ko'rdinglar. Xolldan chap tarafda mehmonxonamiz bor. Mehmonxonamiz 24.8 kvadrat metr, umumiy hisobda salkam 25, 620 ga 4 metr. Umumiy xona sifatida o'zlari ishlatsa ham bo'ladi. Misol kelajakda tashqariga biror bir ya'ni mehmonxona qilish mumkin. Endi ko'pchilik aytadi, 2 xonali uy keragi yo'q. Faqatgina birinchi qavatda o'zida yashiladi, ikkinchi qavatga chiqmaydi deb aytadi ko'pchilik. Lekin bunga sabab uy keragidan oshiqcha katta bo'lishidir. Bizda bunaqa ortiqcha kvadratura yo'q. Umumiy bizda qurilish ostimizning o'zi birinchi qavatimiz mana 13 ga 7 gabarit bo'ladigan bo'lsa 91 kvadrat metr tashkil qiladi. 91 degani agar 100 kvadrat bo'lganda 1 sotix bo'lardi. Bu 1 sotixdan ham ancha kam degani. Bundan tashqari mana zina chap tarafga ko'tarilib chiqib ketyapti-da. Bu yoqda mana sanuzelga kiriladi. Sanuzelda mana ikkita xona qilib bo'lib qo'yilgan. Xohlasa bu tarafdan ham eshik berib alohida o'rtani yopib qo'yish ham mumkin, lekin bizda mana shunaqa planirovka qilingan. Kirganda mana rakovinasi bor, bu yoqda kiruvga mashina joylashtirilgan. Bu yerda yana o'ziga yarasha kir yuvish uchun shunaqa paddonga o'xshagan qo'yilgan. Bu yoqda ichkarida unitaz bilan vanna qo'yilyapti. Umuman olganda birinchi qavatimizning plani shunaqa. Yotoqxonalarimiz bizda ikkinchi qavatda. Ikkinchi qavat planini ko'ramiz. Mana zina orqali ko'tarilib kelyapti. Bu yoqqa mana mansarda qavatiga ham chiqib ketiladi. Zinadan kelganda bu yoqda katta yotoqxonasi bor. O'zi zinadan chiqqanning o'zi 3.40 ga 290 maydon bo'lib, xoll to'silib, vitrajniy перегородка bilan eshigi ham bor mana. Kabinet qilingan, kabinet. Biza o'sha oynali vitrajniy перегородка bilan to'sishdan maqsad to'g'ridan kelayotgan yorug'liklarni xollga o'tkazish. Shu maqsadda shunaqa qilingan kabinet. Xohlasa bolalar dars qilib o'tirishi mumkin. Vaziyat. Oilani tarkibiy qismi, ishi, o'qishi hammasidan kelib chiqqan holatda qilinadi bu narsalar. Bu endi katta yotoqxonasiga kirdik. Bu yoqda 16.8 kvadrat metr tashkil qilyapti maydoni. Bu yoqda garderobi bor 3.5 kvadrat va 3.6 kvadrat samishonli sanuzel. Dush hojatxona ya'ni. O'lchamlari yozilgan. 1.85 ga 1.95 buniki bo'lsa, 1.90 ga 1.85 garderobniki. Zinadan chiqqan mana xonaki gullar qo'yilyapti. Keyin bu tarafda ikkita bolalar xonasi 12 kvadratdan 3 ga 4 razmerda mebel jihozlar joylashuvi ko'rsatilgan.
mana kravatlar joylashuvi bo'lsa, bular hammasi o'sha qibla tarafga oyoq uzatib qolmaslik hisobi olinyapti. Orientatsiyamiz o'sha janubga qaragan uy bu hozir. Dars qilganda ham mana joylashuvi, dars qilish stullarni joylashuvi bu yorug'lik chatdan tushishi hisob olinyapti. Yozganda shunda to'g'ri bo'ladi. Bu kabinetda ham shuni hisob olingan. Endi mansarda qavatimizga o'tamiz. Mansarda qavatimizga chiqqanimizda zina orqali chiqib kelinganda ozgina joy monolit qilib chiqarilgan. Bu monolitda xonaki gullar mana gultuvayda joylashtirib qo'yilgan. Shtobani kislorod muhiti havodagi namlikni me'yorlashtirib turadi gullar, o'simliklar. Uni ko'pchilik xabarimiz bor bu narsadan. To'g'rida mana holda mana mягкий zona divan kreslo qo'yilgan. To'g'rida katta televizor. Ozgina ma'naviy dam olib yoki PlayStation o'ynash mumkin. Shunga o'xshagan narsalar tabga qarab ishlatiladi. Bu tarafda zinadan chiqqanda chap taraf planimizda o'ng tarafga to'g'ri keladi. Kutubxonada berganmiz. Kutubxonada berganmiz. Bu yerda kitoblar saqlanadi. Kitob o'qisa bo'ladi. Keyin mana bu yerda joy namoz ham joylashtirib qo'yibmiz. Bu yoq kitob turadigan javon, bular bu yoqqa ham qo'ysa bo'ladi, bu yoqqa ham qo'ysa bo'ladi. Mana buni davom ettirib ham mumkin, vaziyatga qaraladi. Bu ish stoli, misol biror bir misol uchun buxgalter bo'lishi mumkin yoki dizayner, arxitektor bo'lishi mumkin. Ijodxonasi deb ham qarash mumkin bu joyga misol. Bu yoqda kirganda 2 kishilik tahoratxona kvadrat yozilyapti, o'lchami ham ko'rinib turibdi. Mana bu yoqda o'rinni, o'tiradigan o'rni va bu yoqda o'sha suv tushadigan jumraklar, bu yoqda mana hojatxona, dush. Demak, bu tushunarli. Endi qaytib bu xonaga o'tamiz. 620 ga 4 metrlik joy, trenajyor bo'lgan. Trenajyorning zal hisobida berdik. O'zimizni interesimiz, tavsiyamiz. Ya'ni vaziyatga qarab har kim o'zining xohishiga qarab joylashtirish mumkin. Taxminan shunaqa begovoy doroshka, velosiped, shu harakat yemayapti, ozgina jismoniy holatni yaxshilash uchun gantel berganmiz. Bu yerda o'tirib mana kiyimlar almashtirish mumkin. 1 2 3 4 o'rinli shkaf ham berib qo'yganmiz. Umuman olganda taxminan shunaqa planirovka o'zimiz tavsiya qildik, o'zimiz ishlab chiqdik. Yana vaziyatga qarab har kim plus minus o'zini faoliyatidan kelib chiqib jihozlashi mumkin. Endi bu mana bizlar boyagi gen planimiz. O'sha 3 sotixdan to'g'ri kelib turibdi. Boyagi mana bu joyda oshxonamiz joylashyapti, yozgi oshxonaga o'tiladi bu joydan. O'shanaqada ko'rdinglar. Renderlarda ham, planda ham ko'rildi. Bu yoqda xo'jalik binosi, bu yoqda mana bostirma. Bu hovli. Endi mana texnik iqtisodiy ko'rsatkichlar va balandlik urovlarini ko'rib chiqish uchun shu razrezni ko'ramiz. Qirqimini ko'ramiz. Endi bizda mana bu yerto'la qismi ham bor aytgancha, yerto'la qismi. Yerto'lani ko'rib o'tmadik boya. Mana yerto'lamiz. Bu yerto'lamiz bizda faqat texnik xona va omborxona uchun faqat binoning bir qismini o'ziga qilingan, to'liq emas. Texnik xonamiz 4 ga 3.45, omborxonamiz 2.60 ga 4 metr tashkil qilyapti. Mana bu yerda texnik xonada duxkonturli kotellar, nasoslar bo'lishi mumkin, boyler qo'yish mumkin. Shunaqa texnik jihozlar qo'yiladi. Bu boyagi podvalga tushish joyimiz. Birinchi qavat planda ham ko'ringan, mana hozir ko'ramiz. Mana bu joyda. Bunaqasi mana oshxonadan chiqib pastga tushiladi, unda aylanib bu yoqqa podvalga tushib ketiladi. Strelkamiz zinalarda yuqoriga qarab yo'nalgan bo'ladi. Xo'p, endi mana o'ziga qaytdik. Endi texnik iqtisodiy ko'rsatkichlar yozilgan, bir qarab o'tiladi. Buni ko'rasizlar o'zingizlar. Hozircha aytmayman. Mana etaj balandliklarini ko'radigan bo'lsak, zarri yerto'lamizni balandligi 2.42 ekan, poldan shitgacha.
poldan shiftgacha shunaqa. Birinchi qavatimiz balandligi 3.30 ni tashkil qilyapti. Birinchi qavatning balandligi 3.30, ikkinchi qavatniki 3 metr, uchinchi qavatniki mansarda qavat. Eng baland nuqtasi 3.10 bo'ladigan bo'lsa, pastki nuqtasi 2.20 ni tashkil qilyapti. Demakki, yerdan emas, poldan, karnizniy svesdan o'sha birinchi qavat poligacha 860 shu tashkil qilayotgan ekan. Etaj balandliklari shunaqa. Endi umumiy sarf xarajatlarni aytib o'tamiz. Umumiy sarf xarajatlarimiz poydevor asosi uchun 12 diametrli armaturadan o'sha setka qilib to'qiladi 20 shagda 594 metr tashkil qilyapti. Beton tayyorlov, betonniy podgotovkamiz 713 metr kub. Beton poydevorimiz 58.6 metr kub tashkil qilyapti. Bundan sement miqdori 8 tonnani tashkil qilyapti. Tosh qo'shilgan holatda deb berilyapti bu yerda. O'zi umuman ustalar shu yerga aniqlik kiritib o'taman. O'sha serdeshniklardan tashqari qismlariga, ya'ni poydevor devorlariga tosh qalab chiqiladi ko'p joyda. Shunda примерно 50% gacha ketaveradi u joy kubani. 50% gacha ketadi. Agar u narsa qilinmasa 16 tonna sement ketadi. Kuba o'zgarmas. Shu kuba beton. Ya'ni 58.6. Maksimal 60 kuba rasxod, agar ozgina pererasxod bo'lsa. Endi temir beton ustunlar degani o'sha serdeshniklarimizga 20 li armaturadan, diametr armaturadan 376 paganometr beryaptik. Belbog'iga, ya'ni 6 li sim beriladi. Unga 470 metr ketayotgan ekan. Betonning hajmi 12 metr kub. Bundagi sement miqdori 446 kilogramm tashkil etyapti. G'ishimiz 38 mingta ekan. Shu hajmdagi uyimizga ketayotgan g'ish rasxodi. Bu g'ish o'sha paltara g'ishda 12 ga 25, balandligi 88 mm. 12 ga 25 bu santimetrda. Ya'ni 120 ga 250 mm, balandligi 88 mm. Profnan stilimiz 124.8 metr kvadrat. 125 kvadrat desak ham bo'laveradi. Tarnov arig'i deganimiz bu yerda vodostochniy lotok 61 paganometr tashkil etyapti. Tarnov trubasi, bu vodostochniy trubamiz, bu 8 ta ekan, 9.6 metrlikdan, paganometrlikdan. Endi umuman hudud maydonimiz bizda 3 sotixga mo'ljallangan. Qurilish osti maydonimiz mana 1 sotixdan kam, 91 kvadrat metr. Agar 1 sotix bo'lganda 100 kvadrat metr bo'lardi. Umumiy maydonimiz bo'lsa, ya'ni xonalari yig'indisi, devorlar hisob olinmaganda, devor qo'shilmaganda 242.3 kvadrat metr tashkil etyapti. Bu degani mana 2,5 sotixli maydon deganida sotixda. Qurilish hajmi 1046.5 kub metr tashkil etyapti. Xo'p, endi planimiz, texnik iqtisodiy ko'rsatkichlarimiz, xomashyo sarfi miqdorimiz shulardan iborat. Mana o'zingizlar ko'rishingiz mumkin razrezlarda. O'lchamlari bu yerda antiseysmik kamar deb berilyapti, obязка, ya'ni plitaga o'tiriladi, обязочный пояс deyiladi. Shu narsamiz. Bu binoyimizni tepadan qush parvozi ko'rinishi, tomir yopilishlari, hovlisi hammasi ko'rinib turibdi. Mana ko'rinishi. Xo'p, endi game plani. Game planda uyimiz, boshqa bostirma va yordamchi binolar hammasi raqamlab eksplikatsiyasi berilgan. O'zi umuman yetkazmoqchi bo'lgan ma'lumotlarimiz shulardan iborat edi. Agar bugungi ma'lumotlarimiz sizlarga ma'qul kelgan bo'lsa, bizlarni qo'llab-quvvatlaysizlar degan umidda bizni fikr, mulohazalar, takliflar bo'lsa kommentariyada yozib qo'yinglar. Keyingi loyiha ishlarimizni albatta hisobga olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.